Endi 200 ming ko'chat qilish uchun nima qilish kerak? Ikkinchi qonun kelib chiqadi o'z-o'zidan. Demak, ekish sxemalarini o'zgartirish. Paxtada biz 90 ga 20 santimetrlik qilib ekardik. Shunda maksimum 110 ming, 100 ming ko'chat sig'ardi. Paxtada biz birdaniga 2 yil ichida butun ekish sxemasini o'zgartirdik. Ikkinchi qonun kelib chiqdi. Ekish sxemasini 90 likdan 76 sxemaga ikkita qator orasini o'zgartirdi. Bu ikkinchi qonun. Hamma fermerga tushuntirdikki 76 sxemaga o'tkazasizlar. Bu ikkinchi qonun bo'ldi. 76 sxemaga o'tkazsa nima bo'ladi? Yakka qator, masalan 76 sxemada 200 ming, 208 ming ko'chat sig'adi agar qator ikkita ko'chat orasi 5-6 santimetr bo'lsa. Buni yana 4 santimetrlik qilsangiz 210 ming ko'chat sig'adi. Lekin qo'sh qator qilsangiz, bu Shinjon texnologiyasi yana qo'sh qator. Demak, 76 sxema qo'sh qator, ikkita qator orasi 10 santimetrdan 66 ga 10 santimetr degan sxema 76 sxema bo'ladi, santimetrlik sxema bo'ladi. Shunda 240 ming ko'chat sig'adi. Bu boshqa ekinlarga ham taalluqli. Masalan, moshni ham 245 ming, 275 ming ko'chat qilish uchun qo'sh qator 76 sxemada 76-10 sxemada eksangiz, o'shanda sig'adi. Bo'lmasa sig'maydi. Eski 90lik sxemada eksangiz yer qolib ketadi. Qo'sh qatori ham ikki xil yo'li bor, usuli bor. Ochiq maydonda qo'sh qator, tomchilab, plyonkani ostiga tomchilatib ekishdagi qo'sh qator. Ikkovsi ikkita usul, ikkovsi ham 240 ming ko'chat, qo'sh qator 76 sxema. Lekin ularni yer tayyorlashida juda ham katta farq bor. Agar plyonkani ostiga eksangiz, deb fermerlarga tushuntirdik, bularni ko'p tushundi. Qo'sh qator tomchilatib sug'arish, plyonkani ostida tomchilatib sug'arish bo'ladigan bo'lsa, demak, birinchi tadbir bu yaxshi tadbir. Buni tanlagan bor, tanlamagan bor. Kimdir ochiq maydonga qo'sh qator qilaman deganlar juda ham ko'p. Ko'chat soni bizga muhim. Birinchi qonun bajarilyapti. 200 mingdan oshiq ko'chat. Ikkinchi qonun qo'sh qatorga o'tish. Qo'sh qatorda 240 ming ko'chat sig'adi, eng zo'ri. Lekin tanlov turibdiki fermerda, ochiq maydonga qilaymi, plyonkani ostiga qilaymi? Agar plyonkani ostiga qilinadigan bo'lsa, siyelkalarni ekadigan mexanizmlarni alohida turi mavjud. Ya'ni ular o'sha barabanlik, birato'la tuproqni tayyorlab, tuproqni o'sha 3 santimetr qalinligida plyonkani ostiga shlanglarini tashab, tomchilatadigan tizimlarni qilib ekib ketadi. Bu joyda e'tibor beradigani alohida ekish sxemasi. Uni oddiy boshqa siyelkalar bilan bu narsani qilib bo'lmaydi. Chunki plyonkani tortish kerak. Birinchi faktor bu ekish siyelkasini olish kerak bo'ladi fermer. Qo'sh qator qiladigan, ochiq maydonga ekadigan siyelkalarda buni ekib bo'lmaydi. Buni plyonka tortadigan Xitoydan keltirdik. Hozir mana kamida 4000 dona hozir qo'limizda bor. Respublikamizda har bir viloyat hudud kesimida bu narsalarni olib kelib fermerlarga olib kelib berdik. O'zimizda ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik. Ikkinchisi, bu juda ham muhim shu qonunning ichida, buni muhimligi yerni tayyorlash. Ochiq maydon bilan plyonkani ostiga ekishdagi yer tayyorlash tubdan farq qiladi. Qo'sh qator ikkovsi ham. Lekin bittasi plyonkani tagiga, bittasi ochiq maydon, shuning uchun yer alohida tayyorlanadi. Ya'ni siyelkalarimiz yana o'sha mexanizm bilan bog'liq yer tayyorlash. Siyelkalar plyonkani ostiga 3 santimetrga ekadi. Ochiq maydonga chuqurroq ekish kerak. Juda ko'p fermerlarimiz bizda eski traditsion usulda yerni sug'arib, yahob suvi berib, namini keltirib, keyin molalab, namni qotirib olib, o'sha joyga chigit ekiladi. Lekin agar qo'sh qator plyonkani ostiga ekaman degan odam bu ishni qilsa, siyelka ekolmaydi. Nimaga? Siyelka uyalab ekadi. Quruq tuproq quruq bo'lmasa, siyelkani urug' tushmay qoladi. Siyelkani o'sha alginisi bor. Turbanchasi bor, tashiydigan. Turbachasi bor, shunga tuproq qotib qoladi, nam tuproq. Keyin ochilmay qoladi. Ochilmay qoladi. Tuproq demak, haligi siz 240 ming ko'chatni eka olmaysiz. Shuning uchun fermerlarga tushuntirdik. Siz tanlang, ochiq maydonmi? Plyonkani ostigami? Yopiq maydonmi? Yopiq maydonni tanlasangiz, demak, siyelkani o'zgartirishingiz kerak, yer quruq bo'lishi kerak. Hech qanaqangi oldindan sug'arish kerak emas bu yerni. Quruq yer bo'lishi kerak. Ikkinchidan, quruq bo'lgandan keyin unga shlang tashab ketadi. Ekib bo'lgan zahoti tomchilab sug'arish kerak. Yana ahamiyatli jihat shu ekan. Mana shu haligi plyonkani ostida, chunki quruq yerga ekasiz. Agar buni o'zi chiqadi desangiz, birin-ketin qachon nam bo'lib, tortib, yomg'ir yoqqandan keyin chiqadi. Chunki quruq yerga ekish kerak bo'ladi. Shuning uchun darrov mana ekib bo'ldi.
Agar kim yopiq maydonni plyonkani tanlagan bo'lsa, selkani o'zgartirdi, quruq maydonga ekdi, 240 ming ko'chat tashlab oldi, urug'i. Endi shuni orqama-orqa sug'arish kerak. Sug'arish tadbiri emas, namlash tadbiri. Ya'ni 1 soatgina o'sha dalani hammasini demak tomchilaydigan tizimlar bor, hovuzlar bor. Suv ko'p kerak emas, umuman suv ko'p kerak emas. 1 soatga ochsa, hammasiga urug'iga hammasiga nam boradi. Urug' tepaga tashalgani uchun bu nam tegadida, keyin hamma urug' birdaniga chiqadi. Eng katta marra shu, uni siri ham, asrori ham shu. Agar selka olib kelib, selkani almashtirmasa, plyonkani tagiga eka olmaydi. Agar quruq maydon bo'lmasa, ho'l maydonga ekib qo'ysa xato qiladi, urug' tushmaydi. Agar sug'armasa, 3 santimetrdagi chigit chiqmaydi. Bir xil bo'lib, bir xil chiqmaydi, har xil chiqadi, har xil bo'lib chiqib ketib qoladi. Ochiq maydonda bo'lsa nima bo'ladi? Ochiq maydonda agar nam bo'lmasa, qaytadan uni sug'arish chigitni o'ldiradi. Shuning uchun ochiq maydonni mola qilib, eski usulda, lekin qo'shqatorga mo'ljallab, bu alohida selka, bu qo'shqator ekadigan yuqori unumli selkalarimiz bor. Bunda e'tibor beradigan narsa yana yer nam bo'lish kerak va 4-5 santimetrga chuqurlikka ekish kerak. Shunda 240 ming ko'chatlik sxema o'zgargani bilan maydon bo'ladi. Savol beradi fermerlar. Mahalliy navi ham shunaqa qilib eka olamanmi? Xorijiy navi ham shunaqa qilib eka olamanmi? Ikkosini ham eksa bo'ladi. Bir xil. Talab bir xil. Talab bir xil. Demak, plyonkaga mahalliy navi ham men aytgandek qilib ekish kerak. Xorijiy navi ham plyonkaga xuddi shunaqa qilib ekish kerak. Xorijiy navi ham ochiq maydonga, demak, boshqa selkada namini qochirmasdan shunaqa qilib ekish kerak. Ikkosida navi tanlashda farqi yo'q. Agar xorijiy navlarimiz asosan mana ko'cha qurtiga chidamlik va glifosat gerbisidiga chidamlik. Begona o'tlarni bemalol glifosat gerbisid bilan olib tashlasa bo'ladi. Lekin mahalliy navlari bunaqa bo'lmaydi. O'shaning uchun mahalliy navlarni ekiladigan yerlarga, hattoki u plyonkani ostiga ekilsa ham, ochiq maydonga ekilsa ham, demak, begona o'tga qarshi kurash choralarini ko'rib ketish kerak. Avvaldan. Bo'lmasa 240 ming ko'chat, begona o't chiqib ketadigan bo'lsa, tozalash qiyin. Buning uchun stom degan gerbisid bor. Yer tayyorlayotgan paytida sepish kerak. Agar stom gerbisidsiz mahalliy g'o'zalari 240 ming ko'chat qilib, qo'shqator qilib ekaman desangiz xato qilasiz. Stomsiz. Nimaga? Ertaga o't chiqib ketadi. O't chiqib ketgandan keyin o'tni tozalayman deb chopkani kirganingizda bitta qolmasdan g'o'zani ham chop qo'yasiz. Biz fermerlarga mana shu ikkinchi qonunni aytar ekanmiz. Agar mahalliy navlarni ekadigan bo'lsangiz, birinchi o'rinda yer tayyorlayotganda stom sepilish kerak yerga. Bu joyda ham o'sha kitobda yozilgani 1,5 litr stom gerbisidi sepish kerak deyilgan gektariga. Bu ko'proq o'ti yo'q maydonlarga aytilgan, qumloq maydonlarga aytilgan. Viloyatlarimizda begona o't ko'p dalalarda bu juda ham muhim tadbir. Stom gerbisidini sepish tavsiya qilinadi 7 litr gektariga. O't agarda ko'p o'sadigan bo'lsa dalalarda, demakki mana Ibrohim Yo'lchich aytganlaridek 7 litr gektariga tavsiya qilinadi. Ekishdan oldin, avval, chigit qadashdan avval. Chigit qadashdan avval 7 litr qilinma. Agar u 1,5 litr, 2 litr, 3 litr qilinsa nima bo'ladi? Uni samarasi bo'lmaydi, baribir ertaga chopishga to'g'ri keladi. Katta farq shu. Mahalliy g'o'za bilan xorijiy g'o'zani ikkosini ham plyonkani ostiga eksa bo'ladi. Agar plyonkani ostiga eksa, demak, yer quruq bo'lish kerak, ekkandan keyin darrov sug'arish kerak. Agar ochiq maydonga ekadigan bo'lsa, yer nam bo'lish kerak, 5 santimetrga ekish kerak, uni 3 santimetrga ekish kerak. Lekin agar mahalliy nav tanlab qo'yadigan bo'lsangiz, plyonkani ostida ham, ochiq maydonda ham stom gerbisidsiz ekib bo'lmaydi.